Sardaryoda Nexia 3 mashina sportlab ketdi. 21 aprel kuni Yangiyer shahrida joylashgan Vatanparvar tashkiloti binosi ro'parasida qoldirilgan Nexia 3 rusumli avtomobilining gaz balonida yorilish sodir bo'lgan. Natijada Nexia 3 rusumli avtomobil butkul yaroqsiz holga kelgan va yonidagi 2 ta avtotransport vositasiga texnik zarar yetgan. Shuningdek, yaqinida bo'lgan choyxonaning 10 kvadrat metr maydonida oynasi sinib zararlangan. Hodisa joyida yong'in sodir bo'lmagan. Hodisa oqibatida tan jarohat olgan va halok bo'lganlar yo'q. Hozirda viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan dastlabki surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Oldinlarim bir kilo 2 ta mashina.